Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ten Hag bu hafta Manchester United'ning qarorini kutmoqda. Erik Ten Hag Manchester United'ning kelajagi bo'yicha yakuniy qarorni shu hafta oxirigacha bilishni istamoqda. Bu haqda Sky Sport nashri xabar bermoqda. Avvalroq matbuotda Manchester United rahbarlari Ten Hag bo'yicha qaror qabul qilishda Niderlandiyalikning may oyi oxirida nafaqat Angliya Kubogini yutganda, balki 2 mavsumdagi ishini ham hisobga olishlari haqida ma'lumotlar paydo bo'lgandi. Shuningdek, Yevropaning ba'zi klublaridan Ten Hagga qiziqish bo'layotgani haqida xabarlar tarqaldi. Shu bilan birga mutaxassisning o'zi albatta Old Traffordagi kelajagiga oydinlik kiritilmaguncha boshqa klublar bilan muzokara olib bora olmaydi. Atletico Felixning Barselonaga ijara muddatini uzaytirishga rozi. Hans Flick Joao Felixning yangi mavsumda ham klubda qolishini istamoqda deya xabar beradi Diario Sport. Kengashning fikri ham xuddi shunday, ular portugaliyalikni saqlab qolishni istashmoqda. Portugaliyalik futbolchi ham Barselonada o'ynashni davom ettirishga umid qilmoqda va bu haqda Atletico Madridni xabardor qilgan. U boshqa variantlarni hisobga olmaydi. Atletico Felixni keyingi mavsum uchun Kataloniyaga qo'yib borishga og'zaki rozi bo'ldi. Yangi shartnoma avvalgisini takrorlaydi, faqat sotib olish huquqisiz ijaraga. Bu yerda muammo shundaki, Barselona ijarani uzaytirish bo'yicha maosh chegarasini o'zgartirish kerak. Biroq Diogo Simeone va Joao ham kutishga tayyor. Forward 2023-2024 mavsumda Kataloniya safida La Liganing 30 ta uchrashuvida 7 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Fati Barselonani qoraladi. Hujumchi Ansu Fati Barselonani qoraladi. 2023-2024 mavsumda 21 yoshli futbolchi Angliyaning Brighton jamoasida ijara asosida o'ynadi. Men qilgan hamma narsam qadrlanmaganini his qildim va shuning uchun ketdim. Lekin men bu klubga foyda keltira olishimni ko'rsatmoqchiman, deydi Fati. 2023-2024 mavsumdan Ansu Fati 30 rasmiy o'yinda maydonga tushib, o'z hisobiga 4 ta gol va 1 ta golli uzatma yozdirib qo'ygan. Hans Dieter Flick yaqinda Barselona bosh murabbiyi bo'ldi va Fatihning istiqbollari endi qayta baholanishi mumkin. UEFA Chempionlar Ligasida mavsumning eng yaxshi futbolchisini e'lon qildi. UEFA matbuot xizmati Chempionlar Ligasining so'nggi mavsumidagi eng yaxshi futbolchisini e'lon qildi. Sovrinni Real hujumchisi Vinicius Junior qo'lga kiritdi. Chempionlar Ligasining 2023-2024 mavsumida Vinicius 10 ta o'yin o'tkazib, 6 ta gol urdi va sheriklariga 5 ta golli uzatma berdi. Eslatamiz, Chempionlar Ligasi finalida Madridning Real klubi Dortmundning Borussia klubini 2-0 hisobida mag'lub etgandi. Vinicius 2-chi gol nurda, braziliyalik 83 daqiqada raqib darvozasiga yo'l topdi. Al Nassr United futbolchisi uchun katta summa taklif qiladi. Al Nassr yozgi transferlarda tarkibini kuchaytirishni rejalashtirmoqda. Saudiya Arabistonining eng kuchli klublaridan biri o'zining moliyaviy imkoniyatlaridan yuqori darajadagi o'yinchilarni jalb etishda davom etishni umid qilmoqda. Offside xabariga ko'ra, Al Nassr Manchester United yarim himoyachisi Casemiro uchun taxminan 90 million yevro taklif qilishga tayyor. Qayd etilishicha, 32 yoshli Casemiro Al Nassrning yozdagi asosiy maqsadi hisoblanadi. Manchester Unitedning sobiq futbolchisi 1,5 yildan beri Al Nassrda to'p tepayotgan Cristiano Ronaldo braziliyalik bilan bog'langani haqida avvalroq xabar berilgan edi. Real Joselu borasida yakuniy qarorga keldi. Madridning Real klubi o'tgan mavsumda Ispaniyoldan ijaraga olingan hujumchi Joselu bo'yicha rejalar haqida qaror qabul qildi. The Athletic nashri xabariga ko'ra, rahbariyat ispaniyalik futbolchini 1,5 million yevroga doimiy ravishda sotib olishga qaror qilgan. Eslatamiz, Joselu Real Madridning La Liga va Chempionlar Ligasidagi g'alabasida muhim rol o'ynadi. 34 yoshli forvard chempionatda 10 ta gol urdi. Chempionlar Ligasida esa yarim finalda Bavariyaga qarshi o'yinda eng muhim dubl qayd etib, Realga final yo'llanmasini taqdim etdi.
Қосело дастлаб Сантьяго Бернабеуда қолишни хоҳлаган, аммо клубини сақлаб қолиш мақсадга мувофиқлигига шубҳа қилган. Гап шундаки, ёзда жамонга Килиан Мбаппе ва Эндрик ҳам келиб қўшилади. Васкес ва Реал 2025-йилгача янги шартнома бўйича келишиб бўлди. Лукас Васкес ва Реал яна 1 йиллик шартнома имзолайди. Инсайдер Фабрис Романоннинг сўзларига кўра, томонлар фақат якуний йиғилиш ўтказиш керак. Унда якуний тафсилотлар келишиб олинади ва шартнома имзоланади. 32 ёшли ҳимоячининг янги шартномаси 2025-йилнинг июнигача амал қилади. Васкес Реал Мадрид тарбиянчиси ҳисобланади. Ўтган мавсумда футболчи Ла Лигада 29 та ойда майдонга тушиб, 3 та гол ва 6 та голли узатмага мualliflik qilgan. Бугун сизларга етказмоқчи бўлган футбол янгиликларимиз шулардан иборат эди. Видео ёққан бўлса лайк босиш унутманг, каналимизга албатта обуна бўлинг. Хайр, саломат бўлинг.